Ozarbayjon prezidenti 22-23 avgust kunlari davlat tashrifi bilan O'zbekistonda bo'ldi. Safarning asosiy tadbirlari 23-avgust kuni O'zbekiston prezidentining qarorgohida bo'lib o'tdi. Odatga muvofiq dastavval oliy darajadagi mehmonni rasmiy kutib olish marosimi o'tkazildi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Ikki davlat madhiyalari yangradi. Shundan keyin Ko'ksaroy qarorgohida tor doiradagi muzokaralar hamda davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisi o'tkazildi. Shavkat Mirziyoyev fikricha Ilhom Aliyevning bu galgi safari tarixiy ahamiyatga ega. Buning asosiy sababi esa ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnomaning imzolanishidir. Bu esa Ozarbayjon bilan aloqalarning eng yuqori darajasi degani. Kelasi yili ikki davlat o'zaro diplomatik aloqalar o'rnatilganligining 30 yilini nishonlaydi. Shu munosabat bilan kelgusi yilni prezidentlar O'zbekiston va Ozarbayjon iqtisodiy kooperatsiyasi yili deb e'lon qilishga qaror qildi. 20 ta yo'nalishdan iborat kompleks dastur ham kelgusi yilgacha qabul qilinadigan bo'ldi. Ikki davlat bundan buyog'iga aviaqatnovlar sonini oshirmoqchi. Yerusti va shuningdek havo transporti bo'yicha tartib taomillarini imkon qadar yengillashtirmoqchi. Raqamli yechimlarni joriy etish niyatida ham. Keyingi tadbir esa ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'ldi. Eng asosiy voqea shubhasiz ikki prezidentning tarixiy bitimga imzo chekishi. Shavkat Mirziyoyev hamda Ilhom Aliyevlar ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnomaga qo'l qo'yishdi hamda davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisi qarorini qabul qilishdi. Xo'sh, Ozarbayjon prezidentining safari qaysi jihatlari bilan muhim hisoblanadi? O'zbekistonning ittifoqchilik aloqalariga ega hamkorlari soni ortib borishi nimadan dalolat beradi? Ekspert fikrlari bilan tanishamiz. Farhod aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ozarbayjon prezidenti davlat tashrifi bilan O'zbekistonda bo'ldi 22-23 avgust kunlari va bu tashrifning eng muhim voqealaridan biri O'zbekistonning Ozarbayjon bilan ham ittifoqchilik aloqalari to'g'risidagi o'sha shartnomani imzolagani bo'ldi. Siz bilan biz ko'p strategik sheriklik va strategik hamkorlikni muhokama qilardik. Endi kun tartibiga bora-bora mana ittifoqchilik aloqalari ham kiryapti. Umuman olganda O'zbekistonning bunday tamoyildagi, ya'ni ittifoqchilik darajasida aloqalari bor bo'lgan davlatlar soni mana yana bittaga ko'payyapti. Bu nima degani sizningcha? Bu O'zbekistonni agarda tashqi siyosiy yondashuv nuqtai nazaridan qarasak, bir yangi an'anami, shunga o'xshagan bir tadbir yoki bir odat bo'lib qolyapti. Ya'ni tobora strategik sherikliklardan tashqari ittifoqdoshlik munosabatlariga kirgan davlatlar soni ko'payyapti. O'zi strategik sheriklik nima-yu, ittifoqdoshlik nima, bir-biridan nima bilan farq qiladi degan albatta alohida savol beta turibdi. Qanday bo'lmasin, O'zbekistonning mana shu tashqi siyosatiga, ayniqsa mana shu ikkinchi ma'muriyat davrida xos bo'lgan yo'nalish bo'ldi. Strategik sheriklik to'g'risida bitimlar oldin ham bo'lgan. O'zbekistonda masalan Amerika Qo'shma Shtatlari bilan bo'lgan, 13-yilda esa Qozog'iston bilan strategik sheriklik bo'lgan edi. Endi mana 2000 taxminan 2017-yillardan boshlab
To bugunga qadar strategik sheriklar soni ham ko'payapti va endi mana xuddi bir yangi qadam qo'yilib, strategik sheriklikdan tashqari undan-da yuqori turuvchi deb hisoblanadi munosabatlar tarziga o'tilyapti. Ayrim davlatlar bilan u ittifoqdoshlik munosabatlari degani. Farqiga borish uchun albatta qisqacha qilib agarda ta'rif bersam, strategik sheriklik degani bu o'zi shu ikkita davlat o'zaro ishonch darajasi shunchalik baland bo'ldiki, ular hamkorlikni birinchidan keng qamrovli deb belgilaydi. Keng qamrovli deganda hamma sohada kiritiladi ichiga, ya'ni faqatgina savdo yoki shunga o'xshagan iqtisodiy aloqalar emas, ham savdo, ham iqtisodiy, ham investitsiya, ham transport, ham ta'lim, ham va hokazo. Hamma sohalar kiritilgan bo'lib keng qamrovli deb hisoblanadi. Shunchalik ular hamkorlikka o'ch bir-biri bilan juda ham ozi yaqin va ishonch choralari baland. Bundan tashqari strategik sheriklik uzoq muddatli deb belgilanadi. Chunki bu mana harbiy sohadan olingan so'z o'zi strategiya degani o'sha harbiy oliy maqsad, pirovardida maqsad eng shu g'alabaga olib keluvchi oliy darajadagi o'sha yoki uzoq muddatli o'lja yoki maqsad deb hisoblanilsa, mana bizni tilimizda ham, demak, siyosiy tilda ham strategiya degani uzoq muddatli reja deb sodda qilib tushuntirsa bo'ladi. Ya'ni demak, tomonlar, strategik sheriklar o'zlarini hamkorligini uzoq muddatli deb belgilaydi. Shu darajada ular ishonadiki bir-biriga, shu darajada ular nima deymiz, hech qanaqa bir shubhasiz Qil bir o'tmas do'stlar. rejalashtira oladiki, ishonadiki bu rejalar, bu hamma vazifalar bajariladi. Strategik sheriklik mana shunday ajralib turadi. Endi mana shunday bir juda yaqin bo'lgan davlatlar yuqori darajaga ko'targan munosabatlarini, davlatlar ya'ni ittifoqdosh bo'ldi deganda, mana shu ittifoqdoshlik strategik sheriklikka yana bir o'lchamni qo'shadi. Xususan bu tomonlar, ittifoqdoshlar o'zlarini tashqi siyosatida eng yirik xalqaro masalalar bo'yicha pozitsiyalarini uyg'unlashtiradi, muvofiqlashtiradi, yaqin qiladi bir-biri bilan. Va bundan-da yana muhimroq masala, ittifoqdoshlar xavfsizlik va mudofaa sohasida siyosatini yaqinlashtiradi va bir xil qiladi. Ya'ni biz mamlaka bir ibora bilan yoki prinsip bilan ifodalashimiz mumkin ittifoqdoshlikni. Biriga bo'lgan tahdid qaysi tomondan qanday ko'lamda bo'lmasin, boshqa ittifoqdosh deb sanalgan tomonga ham tahdid deb ko'riladi va yelkadosh bo'lib degandek davlatlar tahdid holatida, tahdid paydo bo'lgan holatda bir-biriga ko'mak beradi, yordam qo'lini cho'zadi deb aytishimiz mumkin. Bejiz mumkin, bejiz emas. Mana hattoki o'tgan yili, undan oldingi yillari Ozarbayjon bilan O'zbekiston orasida aynan shunga o'xshash munosabatlar tarzi sekin-sekin o'sib kelayotgan edi. Xususan harbiy mashqlarni olaylik. Harbiy mashqlar o'zi ham mana shu ikkita davlatning harbiy sohasi, qurolli kuchlarini bir-biriga yaqinlashtirilishi degandek maqsadda olib borilgan mashqlar bo'ldi. Ya'ni bir-biriga mana shunday yordam berib, bir-biridan saboq olib, o'rganib degandek mashqlar bo'ldi. Ya'ni xavfsizlik sohasida ham ularning siyosati yaqinlashdi, birlashyapti deb aytishimiz mumkin. Ya'ni mana ittifoqdoshlik shu ko'rinishda namoyon bo'ladi. Endi Ozarbayjon bilan O'zbekiston yana ittifoqdoshlik degan nimani anglatadi deganda, haqiqatan ham bu ittifoqdoshlik oldingi strategik sheriklik dan erishilgan yutuqlarga asoslangan holda, Ozarbayjon o'zi aslida boshqa davlatlardan farqli o'laroq, dunyodagi boshqa davlatlardan farqli o'laroq O'zbekiston uchun juda yaqin davlat deb hisoblanadi. Ham tomonlama, ham qardosh, birodar xalq bo'lib, Qismatdosh. qardosh, birodar, madaniyatimiz, tilimiz, deymiz doim, dinimiz, kelib chiqishimiz bir xil, ya'ni yaqin bir-birimizga. Hattoki aytiladi, mana biza bir-birimizni tushunishimiz uchun hattoki tarjimon ham kerak emas deb, turkiy zabon xalq deb tushuniladi. Endi bunday bir hali nima deymiz, bu normativ ko'rsatkichlar deymiz, yaqinlik, birodarlik va hokazodan tashqari strategik nuqtai nazardan ham hozir masalan O'zbekiston boshqa Markaziy Osiyo qo'shni davlatlar bilan birgalikda Kavkaz orti mintaqasidan foydalangan holda Yevropa bozorlariga, Yevropa mamlakatlariga transport yo'llarini ochish
ni o'z oldiga katta bir strategik maqsad qilib qo'ygan. Va mana shu yo'lda, mana shu maqsadni amalga oshirishda albatta Ozarbayjon turibdi, ko'rib turibmiz. Bu davlat hozir mana shunday imkoniyatlarni yaratishi mumkin. O'zini hududi orqali mana shunday loyihalar, transport loyihalar amalga oshadi. Va yana bir muhim tarafi Ozarbayjonni bizni hali ko'z oldimizda profili deymiz, ya'ni uning nufuzi tobora oshib borayotganligi. U mana biz kuzatdik bir necha yil davomida Qorabog' uchun olib borgan urushida g'alaba qozonib, uning harbiy salohiyati albatta ko'p jihatdan boshqa turkiy davlat, ya'ni Turkiyaning o'zining yordami bilan, ko'magi bilan erishilgan g'alaba ham Turkiya Ozarbayjonni xalqaro sahnada nufuzini oshirdi. U urush nimaligini ko'rdi va urush olib borish bir nima deymiz, tajribasini qo'lga kiritdi, amaliyotidan o'tdi. Va mana shu amaliyot, mana shu tajriba bilan ham biz bilan ham bo'lishishi mumkin deb o'ylayman va bu tajriba biz uchun ham albatta saboqli bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan bu sohada, ya'ni harbiy, mudofaa va xavfsizlik sohasida hamkorlik olib borish va demak ittifoqdoshlik ko'rinishda davom ettirish hamkorlikni maqsadga muvofiq albatta. Farhod aka, masalaning yana bitta tomoni bor. Ilhom Aliyev O'zbekistonga kelishidan sanoqli kunlar oldin Rossiya prezidenti Vladimir Putin davlat tashrifi bilan Ozarbayjonga borgandi. Bu Ukrainada urush boshlangandan so'ng Rossiya prezidentining Ozarbayjonga ilk tashrifi hisoblanadi. Lekin bungacha ikki prezidentlar muloqotda bo'lishgan va bir necha marta ular ko'rishgan ham edi. Mana shu muhokamani, ya'niki prezident Putinning Ozarbayjonga safarini biz muhokama qilganimizda ekspertlar shunday deyishdiki, Rossiyaning asosiy maqsadlaridan biri sanksiyalarga uchragandan so'ng o'z gazini sotish va gazini Ozarbayjon orqali Eronga, Ozarbayjon orqali Markaziy Osiyoga sotish rejasi ham yo'q emas. Va shu narsa ham ta'kidlab o'tildiki, endi Rossiya Ozarbayjon orqali Yevrosiyoda yangi kartina chizishga urinyapti va bu tashrif nafaqat Moskva Baku, balki Moskvaning butun postsovet o'lkalari bilan bog'liq bo'lgan aloqalariga daxl qiluvchi tashrif degan tahlilni berdi. Sizningcha, Ilhom Aliyevning O'zbekistonga davlat tashrifi Vladimir Putinning Ozarbayjonga tashrifi bilan bog'liqmi? Qanchalik bu ikkita voqeani, ikkita tashrifni bir-biriga bog'lash mumkin bilmadim u. Lekin haqiqatdan ham kuzatuvchilarni, tahlilchilarni ko'ziga tushdi, e'tiboriga tushdi. Mana shu ketma-ket bo'lgan ikkita tashrif. Qarang, biri Putin Ozarbayjon keldi, xuddi bilmadim endi, bu faqatgina bir fantastik faraz qilish mumkin. Xuddi Putin so'ragandek bo'ldimi, ko'rindi, shunday bir ko'rinib qoldi, shubha paydo bo'ldiki so'ragandek bo'ldi Ozarbayjon prezidentini. Undan keyin Ozarbayjon prezidenti O'zbekistonga keldi. Xuddi bir qandaydir bu yerda yashirinch bir nima bormi, bir strategiya, taktikami deyman, siyosat dem. Lekin albatta buni bir narsani ham unutmasligimiz kerak. Har qanaqa tashrif, ayniqsa davlat maqomida bo'ladigan tashriflar oldindan rejalashtiriladi. Shuning uchun ham Katta tayyorgarlik ko'riladi, albatta. balki Putinni Ozarbayjonga, Ozarbayjon prezidenti Aliyevni O'zbekistonga bo'lgan tashrifi bir qandaydir tasodifiy, bir-birini vaqtlari tasodifiy bir-biriga o'xshash, bir vaqtning o'ziga tushib qolganligi bo'lib ham ko'rinishi mumkin. Chunki yani hali aytgandek uzoq tayyorlanadi davlat tashriflari. Chunki hujjatlar imzolanadi va hokazo. Muzokaralar olib boriladi. Kim bilsinki, balki bog'liqlik ham bordir. Lekin buni tagida baribir mantiq bor. Haqiqatan ham hali yuqorida aytgan fikrlaringiz o'shada mantiq bor deganim. Darhaqiqat Chunki mavzu umumiyda, Farhod aka, region umumiy va mavzu umumiy ketyapti kontekstda. Aslida bir tomondan qaraganda gaz deganda O'zbekiston shundoq ham Qozog'iston hududi orqali Rossiyadan gazni olyapti. Qanchalik endi Ozarbayjon orqali gazni yana olish, bu degani quvurlar qurish kerak, Kaspiy orqali tubidan yotqizib olib borish kerak. Bilmadim qanchalik shu narsa, shu masala kun tartibida turibdi. Biz aslida bundan-da onsonroq, bundan-da arzonroq loyihalarni amalga oshirishimiz mumkin. U ham hali mavhum bo'lib turibdi, xususan agar gaz to'g'risida gap borganda, masalan Turkmanistondan O'zbekiston olishi ham mumkin, Rossiyani gazini olmasa ham de. Shuning uchun bu juda chigal bo'lib ko'rinib turibdi. Masala qanchalik maqsadga muvofiq, qanchalik bizning manfaatimizga mos keladi Ozarbayjon hududidan Rossiyani gazini olish, agar Turkmaniston yonimizda turgan bo'lsa.
deb o'zimizni ham gazimiz to'g'risida hozir turlicha fikrlar aytilyapti. Dunyoda bir vaqtlar 9-mi 10-chi o'rinda turgan gaz zaxiralari bo'yicha davlatda gaz masalasi nima bo'lib qoldi degan hali bu katta muammo muhokama qilinmadi ham. Degandek, shuning uchun mana shunday fitnaga o'xshagan fitna nazariyasi bilan yo'g'rilgan taxminlardan balki biroz ehtiyot bo'lish kerak. Qanchalik bu realistik bunday loyihalar gaz olish Rossiyadan Ozarbayjon hududi orqali shundoq ham mana revers yo'li bilan sovet davridan qolib ketgan trubalar orqali Rossiyadan gazni O'zbekiston olyapti. O'zi shundoq ham va hattoki bu trubalar orqali gazni yanada ko'paytirish ko'lamini hajmini ko'paytirish ko'zda tutilgan. Bunday gaplar boryapti o'sha ikkita davlat orasida. De shuning uchun ham men aytmoqchimanki, bunday xulosalar qilish uchun ikkita davlat orasida mana shunday bir yo'nalish tendensiya ketyapti deb har qanaqa tomondan hisob kitob qilib manfaatlarni to'g'ri taroziga qo'yib o'lchash kerakda. Lekin Rossiya tomonidan qandaydir shunga o'xshash harakatlar bo'lyapti deb ham e'tirof etishimiz mumkin. Chunki rostdan ham Rossiya hozir mana tobora dunyoda yolg'izlanib degandek begonalashib qolgan holatga tushgan. Uning tovarlari, ayniqsa energiya resurslari, gazi Yevropada olinmay, endi u aylanma yo'llar bilan boshqa bozorlarga chiqish yo'llarini qidirishi tabiiy. Qanchalik endi buni uddalarkin, chunki Rossiya bilan hamkorlik qilayotgan davlatlar savdo sotig'i va boshqa sohalarda baribir ikkilamchi sanksiyalarga duchor bo'lish xavfi ham yo'q emas. Shuning uchun ham bu tomonni ham biz hisobga olishimiz kerak. Qanchalik uddalarkan Rossiya rostdan ham Eronga bo'ladimi, O'zbekistongami, Ozarbayjon orqali boshqacha aylanma yo'llar bilan loyihalarni amalga oshirishi. Bir vaqtlar bilasizmi, shu 90-chi yillarda, 2000-chi yillarni boshlarida Rossiya hududini aylanib o'tib sobiq Sovet respublikalari, xususan Markaziy Osiyo, Kavkaz orti davlatlari Yevropa bozoriga chiqish yo'llarini barpo etish to'g'risida juda ko'p gap bo'lardi. Hozir ham mana endi sekin-sekin bu loyihalar amalga oshyapti. Transport, quvurlar qurish kabi loyihalarni tagida aynan mana shu g'oya yotgan edi. Ya'ni Rossiya hududini aylanma yo'llar bilan aylanib o'tish degan g'oya yotuvdi. Ya'ni alternativ yo'llar deb aytilardi. Chunki monopoliya bo'lgan edi o'shanda sovet davridan qolgan transport yo'llari faqat Rossiya hududidan o'tganligi, masalan quvurlar, gaz neft quvurlari, mana Qozog'istondan borayotgan gaz deylik nimaga neft quvuri Yevropa tomonga borayotganligi, 80% uni savdosi Rossiya hududidan ketayotgandi neft savdosi. Shuning uchun ham alternativ yo'llarni qurish o'shandayoq kun tartibida turgandi. Mana endi qarangki, zamon o'zgarib, alternativ yo'llar qurilyapti ham, boshlandi ham bu loyihalar. Rossiyani o'zi endi Yevropani chetlab o'tish degandek, bir vaqtlar o'zi Rossiya bilan savdosi va gaz bozorini deyarli monopoliyaga aylantirib o'ziga bog'lab qo'yganligi bo'lgan bir davlat o'zi endi Yevropa hududini chetlab o'tib boshqa alternativ yo'llarni izlayapti deb ham taxmin qilishimiz mumkin, chunki u izolyatsiyaga tushib qolgan davlat. Qanday bo'lmasin, ha, O'zbekistonga Aliyevning tashrifi bo'lgan bo'lmaganligidan qat'iy nazar demoqchiman, Putin Rossiya rahbariyati haqiqatan ham shu alternativ yo'llarni endi Rossiya Yevropadan uzilib qolganligi tufayli izlashga tushgan deb albatta buni e'tirof etishimiz mumkin. Bitta farazimiz shu edi. Ikkinchi farazimiz, tendensiyaning ikkinchi tomoni shundayki, e'tibor qilgan bo'lsangiz, shu yilning 5-6 iyul kunlari Shushada Turkiy davlatlar tashkiloti sammiti bo'lib o'tdi. Unda a'zo davlatlar rahbarlari borib qatnashdi. Qozog'istonda Shanxay hamkorlik tashkilotining sammiti bo'lib o'tdi. Unda borib prezidentlar qatnashdi va Ilhom Aliyev faxriy mehmon sifatida qatnashdi. Markaziy Osiyo davlatlari, ya'niki maslahat uchrashuvida ham Ilhom Aliyevni faxriy mehmon sifatida chaqirishdi va u ham qatnashdi. Agarda kartinani biz ko'rib muhokama qiladigan bo'lsak, Markaziy Osiyo davlatlari, umuman Turkiy dunyo hammasi birgalikda xuddiki bir alyansga birlashayotgandek ko'rinadi. Bu farazga ham to'xtalib o'tishimiz kerak. Ha, albatta, bu hozir hattoki Turkiy davlat tashkiloti degan nomdan oldin bir kengashga o'xshagan bir nomli
birlashma bo'lganda ham Turkiy zabon xalqlari kengashi deb aytilganda ham o'shanda yo 90-yil yillar mana 2000-yil yillar boshlarida Rossiya tomonidan bu birlashmaga bir shubha ko'z bilan qaralish kuzatilardi. Ular bu tashkilotning ham geosiyosiy mazmun mohiyati bor ekanligini doim ta'kidlab kelishgan va shubhalanib kelgan. Rossiyadan mana shu davlatlar tobora uzoqlashib boraveradi Turkiy xalqlar doirasida degan taxminlar ekspertlar doim aytib kelgan, Rossiya ekspertlari va davlat tashkilot deb aylangandan nima nom olgandan so'ng Turkiy davlatlar tashkiloti degandan keyin bunday shubhalar hattoki yana qo'zg'alib jaranglay boshladi Rossiya turli tahliliy doiralarida ham. De kezi kelganda manimcha aytish joiz, bilasizmi, mana shu sobiq sovet makonida Sovet Ittifoqi parchalangandan so'ng ayrim yetakchi olimlar, xususan bittasini eslatay, amerikalik endi marhum deymiz, Zbigniew Brzezinski, taniqli olim ham siyosiy arbob, o'zining kitoblarida mana shu sobiq sovet makonida, Sovet Ittifoqidan so'ng uchta to'rtta davlat kalit davlat rolini o'ynaydi deb bashorat qilib ketgan. Kalit davlat key countries deyiladi ingliz tilida, ya'ni o'zining mintaqasida va qo'shni mintaqalarga bog'langan holda shunday shunchalik katta rol o'ynashi mumkinki, ular hattoki mana shu butun o'zini mintaqasining taqdirini belgilab berish quvvatiga, salohiyatiga ega deb aytgan. Mana shu davlatlardan yani kalit davlatlar deb nomlangan davlatlar qatorida, masalan, man aytay, Ukrainani eslatgan u. Biri Ukraina, ikkinchisi Kavkaz orti mintaqasida bu Ozarbayjon deb aytgan. Markaziy Osiyoda esa O'zbekistonni belgilab qo'ygan. Ko'rinib turibdiki, mana shu o'zi ham uning bashorati deymizmi yoki mana shunday strategik qarashi haqiqatdan ham oqlanyapti, o'zini oqlayapti va Ozarbayjon o'zini mintaqasida, Markaziy Osiyoda O'zbekiston tobora nufuzi oshib va mana shundan foydalangan holda desak ham bo'ladi. Ikkita davlat endi bir-biriga alyans bo'lib qolishi, ittifoqdosh bo'lib qolishi ham balki rostdan ham mantiqiy davomi bo'ldi mana shu jarayonni, mana bu tendensiyani. Shuning uchun ham biz buni albatta tushunishimiz mumkin va bejiz emas. Mana shunday yaqinlikni yana bir ifodasi, oxirgi mana kuzatishimizcha ikkita maslahatlashuv uchrashuvida, Markaziy Osiyoda 5-chi va 6-chisida Prezident Ilhom Aliyev taklif etilgan edi, ishtirok etgan va ko'plab boshqa forumlarda ham Ozarbayjon bilan Markaziy Osiyoliklar va albatta avvalambor O'zbekiston rahbarlari doim uchrashib turibdi. Bejiz emas, mana shu oxirgi sammitda, mana kuni kecha bo'lib o'tgan sammitda janob Aliyev o'zlari ham shuni eslatib o'tdi. Oxirgi 2 yil o'zida O'zbekiston rahbari Ozarbayjonga, Ozarbayjon rahbari O'zbekistonga 5 marotaba kelgan ekan. Mana shuni o'zi qanchalik ko'p bo'lganligi ham o'z-o'zi bilan aytib turibdiki, Ozarbayjon bilan manimcha O'zbekiston bilan Ozarbayjon orasidagi bo'layotgan mana shu ittifoqdoshlik endi orqaga qaytmas, irreversible deymiz-ku, orqaga qaytmas jarayonga aylandi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, biz shunday xulosalasak bo'ladi. Ozarbayjon va O'zbekiston bu tarixi bir, qismatdosh davlatlar hisoblanadi. Yaxshi yomon kunda birga bo'lgan, bir-birovni tarjimonlarsiz tushunadi. Turkiy dunyo davlati ikkalasi ham va bu albatta yaxshi. Ozarbayjondagi davlat bilan ittifoqchi aloqalarni o'rnatish va shunday tartibda aloqalarni davom etishi bu ikki tomonning ham milliy manfaatlariga to'g'ri keladi. Bugungi fikrlaringiz uchun sizga tashakkur deb qolamiz. Rahmat, sağ olun. Tashrif davomida ikki prezidentlar ikki davlat ishbilarmon doiralari vakillari bilan ham uchrashdi. Уважаемый Ильхом Гайдарович, уважаемые участники встречи, я еще раз искренне рад сегодняшнего исторического вашего визита в Узбекистан. Узбекистанга хош келипсилар. Рад встрече с руководителями. Hurmatli Ilhom Gidarovich, hurmatli uchrashuv ishtirokchilari. Bugun O'zbekistonga tarixiy tashrifingizdan yana bir bor xursandman. O'zbekistonga xush kelibsiz. Ozarbayjon va O'zbekistonning yetakchi kompaniyalari rahbarlari, strategik tarmoqlar vakillari, mamlakatlarimiz biznes elitasi bilan uchrashganimdan xursandman. Tashrif dasturi doirasida siz hurmatli Ilhom Gidarovichga prezidentlar boshchiligidagi ishbilarmon doiralardan iborat salmoqli delegatsiyani olib kelganingiz uchun samimiy minnatdorlik bildiraman. Вы привезли с собой солидную делегацию деловых кругов под патронажем президента. Первая наша такая встреча. Я уверен, что будет очень хороший результат.
Bu bizning ilk uchrashuvimiz. Aminmanki, natijalar a'lo darajada bo'ladi. Agar fikrimni qo'llab-quvvatlasangiz, men ushbu uchrashuv an'anaviy bo'lishini xohlayman. Biz biznes kompaniyalar bilan uchrashganimizda, ular allaqachon yaxshi tajribaga ega va birgalikda hamkorlik qilish istagi borligini ko'ramiz. Ular avvalo O'zbekistonda ishlashlari hamda ikki tomonlama manfaatli va qulay faoliyatlari uchun barcha sharoitlarni yaratib berishimizga amin bo'lishlari kerak. Спасибо, уважаемый Шавкат Мирамонович, уважаемые участники встречи. Я, во-первых, хотел бы поблагодарить президента Узбекистана за инициативу провести такую встречу. Скажу, что в моей практике. Рахмат, хурматли Шавкат Мирамонович, хурматли учрашу иштирокчилари. Avvalo, mana shunday formatdagi uchrashuv tashabbusi uchun O'zbekiston prezidentiga minnatdorlik bildiraman. Aytish kerak, mening amaliyotimda bunday uchrashuv hali bo'lmagan. Odatda Bokuga davlat rahbarlarining tashriflari davomida biz biznes forumlar o'tkazamiz va ularda qatnashaman. Ularda davlat rahbarlari ishtirokchilarga qisqa nutq bilan murojaat qilish bilan cheklanishar va biznes forumni tark etishadi. Ammo bu yerdagidek uchrashuv ikki mamlakat ishbilarmon doiralari vakillari bilan tor doiradagi muloqot mening faoliyatimda ilk bor qayd etilmoqda. Shu sababli men Shavkat Miromonovichga yana bir bor minnatdorlik bildiraman. Shuningdek, imzolangan hujjatlarning ahamiyatini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman. Birinchi o'rinda ittifoqchilik munosabatlari haqidagi shartnoma. Bu Ozarbayjon tarixidagi 3-chi ana shunday hujjat hisoblanadi. Bunga qadar biz boshqa davlatlar bilan ittifoqchilik munosabatlari yoki ittifoqchilik aloqalari bo'yicha deklaratsiyalar imzolaganmiz. Hozir esa gap shartnoma haqida ketmoqda. Ya'ni dunyoda bundan yuqori turuvchi hujjat yo'q. Bu bizning qisqa muddatdagi o'zaro sa'y-harakatlarimiz natijasidir. Bilamizki, biznes doiralar siyosatning yo'rig'ini juda tez ilg'aydi. Bugun Ozarbayjon va O'zbekiston aloqalaridek eng yaxshi siyosiy munosabatlar dunyoda yo'q. Shu sababli bu bizning tadbirkorlarimizni O'zbekistonga sarmoya kiritishga va hamkorlikda ishlashga undayotgan asosiy omillardan biri hisoblanadi. O'zbekiston это страна с огромным потенциалом, которая сейчас только раскрывает плечи, крылья. Страна Kun esa ikki davlat san'at ustalarining konserti bilan yakunlandi. Tashrif oldidan esa afsonaviy xonandalar hisoblangan Farruh Zokirov va Po'lat Bulbul o'g'liga xalq artisti unvonlari topshirilgan edi. Shu bilan Aliyev tashrifini yakunlab, Ozarbayjonga qaytib ketdi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston prezidenti shu yilning 5-6 iyul kunlari Shushada Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammitida ishtirok etish uchun Ozarbayjonga borgan edi. Bundan tashqari, o'tgan yilning xuddi shu sanalari, ya'ni 22-23 avgust kunlari O'zbekiston prezidenti rafiqasi bilan Ozarbayjonga davlat tashrifini amalga oshirgandi.